Assalomu alaykum barchaga, hurmatli ustozlar, o'quvchilar, o'rganuvchilar, hurmatli matematika ixlosmandlari. Bugungi darsimizda ham ildizlar mavzusini, xossalarini, ular qanday osonroq ishlanadi, qanaqa xususiyatlari bor, nima qilsak to'g'ri, nima qilsak xato, shu haqida gaplashamiz. Nima uchun ildizlarga bunaqa ko'p to'xtalyapmiz? Chunki ildizlar matematikadagi eng kerak narsa. Bundan buyog'iga hamma mavzularda deyarli ildizlar qatnashadi. Bir yaxshilab tushunib olish kerak, o'zi oson narsa lekin. Undan keyin masalalarni birgalikda ishlaymiz. Bilasiz, shunaqa yaxshi tizim qildik. Qarang, men faqat masalalarni ishlab ketaversamda, siz kino ko'rganga o'xshab o'sha masalalarni ishlanmasini faqat tomosha qilib o'tirsangizda darsimiz tugasa. Ya'ni darsda siz umuman qatnashmasangiz, faqat eshituvchi, tinglovchi, shu videoni ko'rib o'tiruvchi bo'lsangiz, buni effekti kam bo'ladi. Aytaylik 50-60% tushunasiz. Yo'q, biz yaxshi boshqacha tizim qildik. Video dars ketyapti. Yangi masalaga o'tgan paytimizda shuni videoni to'xtatasizda, o'sha yangi masalani birinchi o'zingiz ishlab ko'rasiz. Keyin videoni davom ettirib, men ishlagan bilan solishtirib ko'rasiz. Xuddi darsimiz jonli video chatda ketayotgandek bo'ladi. Effekti zo'r bo'ladi. 70-80% tushunasiz. Siz ham to'g'ri ishlagansiz, men ham to'g'ri ishlaganman. Ikkalamiz ikki xil yo'lda ishlaganmiz bitta masalani. Yanada yaxshi bo'ladi, bitta masalani ikki xil usulini o'rgangan bo'lasiz. Yoki tahlil qilasiz, qayerda xato qildingiz. Tushunyapsizmi? Birinchi o'zingiz ishlab ko'rib, keyin men ishlagan bilan tahlil qilib ko'rasiz. Yaxshiroq bo'ladi effekt. Sizni hozirgi va kelajakdagi hayotingizga foydali bo'ladigan bir rasm, ikki og'iz so'z bilan boshlashga qaror qilganmiz har dars. Xo'p, bunga e'tibor bering. Ulug'larimizda bir gapi bor, qarang. Yuksalib keyin birlashishdan ko'ra, birlashib yuksalish afzaldir deyshadi. Qarang mana, 2 ni oddiy buni matematik isboti. 2 ni kvadrati plus 3 ni kvadrati 4 plus 9 13 bo'lyapti. To'g'ri, xato emas, lekin qarang. 2 ga 3 ni qo'shib keyin kvadratga ko'tarsakchi, 25 bo'lyapti. Qarang, har biri yuksaldi, keyin qo'shildi, ya'ni birlashdi. Qarang natijani. Ular birlashib keyin yuksalmoqchi. Ko'ryapsizmi natijani? Ya'ni siz bir-biringiz bilan hamkorlikda dars qiladigan bo'lsangiz, abituriyentlarsiz, misol uchun siz matematika, o'sha sheringiz matematika bir-biringizga o'rgatishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Hech kim mana umuman yopiq zona qilib tashlab, men o'zim faqat o'rganaman, bir masalan zo'r usulni o'rganib olsangizda, misol uchun bizni darslardandir, boshqa kimdandir, ustozingizdandir, masalan bir yaxshi usulni o'rganib olingizda, sheringizga o'rgatmayapsiz. Bo'ldi, bilmasin, u baxillik qilyapsiz. Bo'lmaydi u. Nimani bilsangiz, nimani oson deb topayotgan bo'lsangiz, qanaqa yaxshi usulni bilayotgan bo'lsangiz, hammasini o'rgatishingiz kerak. Sheringizga. O'rgatish ikki barobar o'rganish bo'ladi. Повторение мат учения deydi-ku. Takrorlash bilimning onasi. Takrorlash bo'ladi o'zingizga. Birovga dars o'tib berayotgan paytda o'zingiz tushunmagan narsalarni tushunib qo'yasiz. Tushundingizmi? Hozir men nimani bilsam, eng oson yo'llari bilan sizlarga o'rgatishga harakat qilyapman. Qanaqadir bir zo'r usullarni olib qolayotgan yo'q. Mendan kuchayib ketadi, zo'r bo'lib ketadi. Unaqa fikr yo'q. Ana bu sportchilarda endi rostmi yo'lg'onmi eshitganmiz-ku, qanaqadir ayniqsa kurashchilar shogirdlariga qanaqadir bitta usulni o'rgatmaydi. Agar mabodo shu bilan tushib qoladigan bo'lsa, o'sha usul bilan yiqitadi degan bir gaplar eshitganmiz. Endi qanchalik rost yolg'on bilmadim-u. Bo'ladi lekin shunaqa holatlar ham. Shogirdlariga butun jamiki bilgan narsasini o'rgatmaydigan ustozlar ham topilishi mumkin. Shuning uchun biz nimani bilsak, eng oson, eng qaymoqli narsalarni sizlarga yoritib tushuntirib beryapmiz. Xuddi shunday qilib ikkitadir, uchtadir birgalashib dars qilgan paytingizda bir-biringizga yordam berishingiz kerak. Birlashib o'ssangiz, u juda boshqacha bo'ladi. Hozir men yerda bitta yaxshi bir video bor ekan, shunga doir uni ham ko'rsataman. Menimcha yaxshi tushundingiz. Hammasi o'zim dedi boshida, qarang. O'zim deb o'zim yemoqchi bo'ldi. Hammasini o'zini o'yladi. Natija qanaqa bo'ldi? Ana endi qarang, bir-birini ovqatlantiradi. Ya'ni bir-birini o'ylayapti, bir-biriga yordam beryapti. Tushunyapsizlar? Bu hayotda qanaqa qilib yuksalsa osonroq bo'ladi. Har biri o'zim deydigan bo'lsa, mana natija 13. Yo'q, birlashib keyin yuksaladigan bo'lsa, mana natija qanaqa bo'ladi?
Ikkita inson birgalikda sherikchilikda biznes boshlasa ham, agar sherikchilik qiladigan bo'lsa, ikkalasi ham birovning haqqiga xiyonat qilmaydigan bo'lib, halol bo'ladigan bo'lsa, ularning ishi jadallashib ketadi. Bittasi alohida ketyapti biznes bilan, ikkinchisi ham alohida biznes bilan ketyapti. Bir-biridan o'taman deb. To'g'ri, bular ham rivojlanadi ma'lum miqdor, lekin ikkalasi birgalashib, birga ketadigan bo'lsa, ikkalasi ham bir-birini haqqidan qo'rqib, halollik bilan ketadigan bo'lsa, bular ancha bu yoqqa ketib qoladi, bular mana bu yerga yetgan paytda. Tushundingiz-a? Shuning uchun siz endi hozir abituriyentsiz, oliy o'quv yurtiga kirishga tayyorlanyapsizmi? Bilgan narsangizni sheringizga o'rgatavering, misol uchun. O'zingizga qancha ijobiy energiya keladi. O'sha inson sizga sizni ta'limingizni oladi, qancha sizga plus tomonlari bor. Xo'p, endi ildizlar mavzusiga qaytadigan bo'lsak, o'zi ildiz nima? Qarang. O'tgan darsimizda ham aytdik, ildiz nima ekanligini yana bitta ozgina takrorlashga qo'ramiz. 3 ning kvadrati nima desam 9 deysiz. Agar ildiz ostida turgan bo'lsa, o'sha 9. Bu 3 deyiladi. O'zi ildizni mana bu yerda 2 turadi, har doim u yozilmaydi. Mana ildiz ostida 16 nega 4 chiqyapti desangiz, mana bu yerda o'zi asli 2 turadi. 4 ning kvadrati 16 bo'lgani uchun mana shunday bo'ladi. Xo'p, endi bu arifmetik ildizlarda bu kvadratik ildiz deyiladi mana bu. Chunki bu yerda 2 turibdi-ku, 2 ning yana bitta nomi kvadrat-ku, mana 3 ning ikkinchi darajasi desa ham bo'ladi yoki 3 ning kvadrati desa ham bo'laveradi-da. Endi qarang. Xo'p, bu kvadratik ildiz bo'ladigan bo'lsa, endi bu 3-darajali ildiz deyiladi mana. Misol uchun 8. Bundan necha chiqadi desangiz 2 chiqadi. Nega bunaqa bo'lyapti desangiz, chunki 2 ning kubi necha edi? 8 ku. Shuning evaziga. Misol uchun 2 ning 4-chisi 16 ya. Endi 4-darajali ildizni tagida turgan bo'lsa 16. Bu degani bundan 2 chiqadi degani. Sababi boyagida yuqorida aytganimizdek. Xo'p, aytgandik, ildiz ostida misol uchun -8 bo'lishi mumkin emas dedik. Ha, mana shu narsani tushunib oldingiz. Chunki bu yerda 2 turibdi. Nimani kvadrati, misol uchun nimani kvadrati -8 chiqadi? Qanaqadir bir sonning kvadrati -8 chiqadimi? Yo'q, bu mumkin emas, bo'sh to'plam deyiladi. Xato misol bu. Xo'p, endi ildizlar yana qanaqa xossalari bor? Demak, ildiz ostida manfiy son bo'lishi mumkin emas dedik. Bu manfiy son bo'lishi qachon mumkin, qachon mumkin emas? O'tgan darsimizni yana bitta ko'rib olasiz. Bundan yuqorida darsimiz turibdi. O'sha darsimiz bilan bu darsning ikkalasini birgalikda ko'ring, juda yaxshi tushunasiz ildizni. O'tgan darsimizda bir yarim soatga yaqin ildizlar haqida qaysi xato, qaysi to'g'ri, qanday bo'ladi, hammasi tushuntirilgan. Endi hozir takrorlash qilyapmiz qisqacha. Endi qarang, bitta narsa bor. 2 turibdi, bu yerda ildiz ostida 3 turibdi. Bu 2 ildizni ichiga kvadrat bo'lib kiradi. Agar 2 ni ildizni ichiga kiritib yormoqchi bo'lsangiz, prosta shunday 2 ko'paygan 3 deb kiritmaysiz. Bu xato narsa. Nima qilasiz? Ildizni 2 ni kvadrat qilib kiritasiz. 3. Sababini tushuntirib beraman qarang sizga. Ildiz osti 12 bo'lsa aslida 12 ni biz nima qilganmiz? 4 ko'paygan 3 shaklida yozib olganmiz mana. Ikkita ildizni mana ko'paytmada mana bunday yozsa bo'ladi. Ildiz osti 4, ildiz osti 3 qilib alohida yozsa bo'ladi. Ildizni xossalari bu. Mana shunday ajratib tashlasa bo'ladi. Ko'paytma bo'linmada alohida ildiz qilib yozsa bo'ladi. Xo'p, bu 4 dan 2 chiqadi-ku mana. Ildizdan 2 chiqib ketadi. Mana 2 ildiz osti 3 bo'lyapti. Oddiygina. Lekin buni aytganimdagi ko'plar bunday qiladi. Ildiz osti 4 plus ildiz osti 3 bo'ladigan bo'lsa ham buni ildiz osti 7. Bu mutlaqo xato, mumkin emas bu. Plus minusda bunaqa bo'lmaydi hech qachon, tushunib oling. Hech qachon plus minusda bunaqa mumkin emas. Xo'p, ko'paytmada mumkin, bo'linmada mumkin. Misol uchun mana ildiz osti 12 bo'lingan ildiz ostida 6. Ikkalasini bitta ildizga olsangiz bo'ladi bo'linmada. Ya'ni 12 taqsim 6 deysiz. Ya'ni bu 12 ni 6 bo'lsangiz 2 ku bo'ldi, ildiz osti 2 bo'ladi. Bundan ham nimadir chiqarish kerak bo'lsa, endi kalkulyatorda bir hisoblasangiz 1.41 chiqadi. Nega 1.41 chiqdi deydigan bo'lsangiz, bunga ham javob bor. Chunki 1.41 da 1.41 ga ko'paytirsak, bu 2 ga teng keladi. 2 ni beradi. Shuning uchun 1.41. Xo'p, agar misol uchun qarang. Boshqacha ishlasak bo'ladimi? 12 ni bor-ku. 6 kare 2 deysiz. Pastda ildiz osti 6 bor. Boyagi xossaga asosan mana bu ikkita sonni ko'paytmasi bor-ku, buni ildiz osti 6, ildiz osti 2 qilib 2 ga ajratib olsangiz bo'ladi. Mana ildiz osti 6. Bilasizki, bir xil narsa qisqarib ketadi. Baribir ildiz osti 2. U yoqdan aylanib kelasizmi, bu yoqdan aylanib kelasizmi? O'sha javob. 2 15 bir xil 45 deydimi? Ali xo'ja Ali. Bu yoqdan aylanib ko'r, bu yoqdan aylanib ko'r, qo'y ko'r deydi-ku. Qulmudinni. Endi qarang, misol uchun ildiz ostida 3, 5, 7 sonlari turibdi. Nima qilsak bo'lar ekan? Demak, bemalol ildiz osti 3 alohida ildizda, ildiz osti 5 alohida ildizda, ildiz osti 7 alohida ildizda bemalol yoza olasiz.
yoki alohida turgan bo'lsa, ildiz ostida 6 ko'paygan, ildiz ostida 8 turgan bo'lsa, siz bemalol buni bitta ildizga qilib 6 8 deyishingiz mumkin. Mana shunday xossillari bor. Misol uchun ildiz osti 12, ildiz osti 3 bo'lib turibdi. Qarang. Bundan ham ildiz chiqmaydi, bundan ham ildiz chiqmaydi. Nima qilamiz? Bitta ildizga olamiz. 12 kara 3 deyman. Ikkalasi bitta ildiz bo'lib 36 bo'ladi-da, bundan 6 chiqadi. Yana qaytarib aytaman, ehtiyot bo'ling. Qizil yonib tursin miyangizda mana shunaqa plus minus kelib qolgan paytda. Bu mumkin emas. Bu na ildiz osti 36 bo'ladi, na ildiz osti 15 bo'ladi, na ildiz osti 9 bo'ladi. Hech qaysisi bo'lmaydi bu. Xato bu, mumkin emas. Plus minusda bunaqa ishlanmaydi, mumkin emas. Bu xato. Ko'paytma bo'linmada ildizlarni demak birlashtirib yuborish yoki ajratib yuborish mumkin. Esda qolyapti, ko'paytma yoki bo'linmada mumkin, plus minusda mumkin emas. So'roq. Xo'p, plus minusdan nimadir bormi? O'zi bir yengillik bormi dedingiz? Bor mana. 3 ildiz osti 2 ga qo'shyapsiz 4 ildiz osti 2 ni. Bunda mumkin mana qarang. Ildiz osti 2 lari bir xil bo'lgani uchun siz buni bemalol 7 ildiz osti 2 deb yoza olasiz. Mana shunaqa holat mumkin. O'zi qanaqa bo'ldi bu desangiz qarang, ildiz osti 2 lar umumiy bir xil ko'paytuvchi-ku. Bu ildiz osti 2 ni qavsdan tashqariga chiqarib yuboradigan bo'lsangiz, bu yerda 3 + 4 qoladi. Ildiz osti 2 chiqib ketgandan keyin bu yerda 3 qoldi. Mana bu ildiz osti 2 qavsdan tashqariga chiqib ketgandan keyin bu yerda 4 qoldi. Ichkari 7 ku. Ildiz osti 2 ko'paygan 7 bo'ladigan bo'lsa, qarang, keyin bitta narsa bor. Mana bu bilan mana buni hech qanaqa farqi yo'q. Ekovi bitta narsa. Faqir, satil degandek gap. Faqat mana bu ildizi yo'q bo'lgan sonni mana bunaqa qilib oldiga yozib olish bu standart qabul qilingan. Nega desangiz? Chunki ba'zilar yozayotgan paytda bor-ku. Mana ildiz osti 2 ko'paygan 7 qilib yozib yuborsa, ildiz 7 ga ham tegishli deb o'ylaydiganlar bor-da. Tushunasizmi? Ya'ni mana ildizni cho'zib yuboradi-da, keyin 7 ning ichiga 7 ham ildiz ichiga kirib qolgandek bo'lib qoladi. Yozishda hamma har xil yozadi-ku. Shuning uchun tinchgina o'sha ildizdan tashqarida turgan son oldinga yoziladi-da, keyin xohlagancha ildizni cho'zmaydimi? Baribir u 2 ga tegishli bo'ladi. Tushundingizmi mana? Mana 7 17 deng farqi yo'q. 17 ildiz osti 3. Bu qanaqa normallik ko'rinyapti-ku ko'zimizga? Ildiz osti 3 ko'paygan 17 bo'lib tursa mana qarang. Bu qanaqa? Neto-ku, ha? Yaxshi emas. Misol uchun sal uzunroq, mana uni ildizini sal uzunroq yozib yuborsa bo'ldi, 17 ham kirib ketadi ildizdagi. Ildizdan tashqaridagi sonida o'zi asli bu ildizning ichidagi songa aylantirib qo'yapti, bilmagan holatda. Shunaqa chalkashliklar bo'lmasligi uchun son avvalga yozilishi kerak. Mana qarang. 6 ildiz ostida 10 ayiraman 4 ildiz osti 10. Aytib yuboring javobini. Ay yaxshi. 2 ildiz osti 10 bo'ladi. Nega? 6 tadan 4 tasi ketdi-da. Ildiz osti 10 ni xohlab, qarang, ildiz osti 10 ni x deb belgilab qo'ying. 6x ayrilgan 4x degandek gapda bu. 2x bo'lyapti. Shu ildiz osti 10 ni mana ildiz osti 10 ni yerga x deb belgilab oldim. Xohlasam y, xohlasam a, xohlasam b deb belgilab olsam ham bo'laveradi. U aynan x deb yozib berdi ustoz. Tamom x deb belgilash kerak degan qoida yo'q. U harf ixtiyoriyda. Yoki boya aytganimdek, qarang, ildiz osti 10 larni qavsdan tashqariga chiqarib yuboraman. Mana ildiz osti 10 ni chiqarib yuborsam, bu ildiz osti 10 chiqib ketdi-ku, bu yerda 6 qoladi. Mana bu ildiz osti 10 chiqib ketdimi, bu yerda 4 qoladi. Ana endi 6 dan 4 ayirasiz 2 bo'ladi. Ildiz osti 10 ko'paygan 2 bo'lyapti. Buni boyida standartga o'xshab yozasiz. 2 ildiz osti 10 deb yozasiz. Aslida bu ham xato emas lekin. Jash orqada yozadigan bo'lsangiz, mana ildizimni qayirib qo'ying. Mana shu faqat 10 ga tegishli degan ma'noni berib turadi. Mana ildizni oxirini qayirib qo'ying. Ba'zilar endi ustozlar aytishi mumkin, ildiz oxirini qayirish mumkin emas, ildiz oxiri to'g'ri turishi kerak. Endi tushunsa bo'ldi-da. Bu yerda mumkin emasligi ahamiyatli narsa emas. Endi o'zi tushunsa bo'ldi. Shu ildiz qisqasi shu 10 ga tegishliligini tushunsa bo'ldi. Tushundingizmi? 2 tomonga o'tib ketib qolmasligi uchun shunday chegaralab qo'ymayman deb pastga qayirib. Xo'p, endi misol uchun mana qarang. 6 ildiz ostida 4 mayli 5 deylik, ayrilgan 6 ildiz ostida 3. Nima qilasiz buni? Xo'p, 6 lar bir xil, lekin ildizlarda tagidagi son bir xil emas-ku. Buni ham boshqa soddalashtira olmaysiz. Bitta qilishingiz mumkin, 6 ni qavsdan tashqariga chiqarib olib, ichkarida ildiz osti 5 minus ildiz osti 3 deyishingiz mumkin. Bo'ldi. Bundan boshqa hech qanaqa soddalashtira olmaysiz. Tushundingizmi? Chunki ildizni ostidagi qarang, bitta narsani tushunib oling. Plus minusda ildiz ostidagi narsalar har xilmi? Foydasi yo'q. Ularni na qo'sha olasiz, na ayira olasiz. Agar ildiz ostida ko'paytiruv yoki bo'luv bo'ladigan bo'lsa, demak ularni bemalol ildiz ostida AB deb yozsangiz bo'ladi.
Agar ildiz osti a bo'lingan ildiz osti b bo'ladigan bo'lsa, ularni bemalol bitta ildizga olib a taqsim b deb yoza olasiz. Yoki xohlasangiz mana bunday qilib yozing. A bo'lingan b deb yozing. Farqi yo'q mana. Demak, plus minusda a bilan b ko'ryapsizki, boshqa sonlarda shunda o'z-o'zidan. A bilan a demadik, a bilan b deb yozib oldik. Misol mana 20 ildiz osti 3 ko'paytirilgan 5 ildiz osti 3. Nima qilamiz buni? Songa sonni ko'paytiramiz birinchi. Mana 20 ko'paygan 5 deysiz. Keyin ildiz osti 3 ga ildiz osti 3 ko'paytirasiz. Ildiz osti 3 ga ildiz osti 3 ko'paysa, boya qoida bo'yicha ko'paytma-ku. Ko'paytma bo'lgandan keyin uni bitta ildiz qilib 3 kar 3 deya olasiz. 3 kar 3 9, 9 dan esa bitta 3 chiqadi. Ana endi bitta qoida aytaman sizga. Ildiz ostida ikkita bir xil son bir-biriga ko'paysa, buni javobi o'sha sonning o'zi chiqadi. Ildizsiz, ildizdan chiqib ketib qoladi-da. Mana ildiz osti 8, ildiz osti 8. Bo'ldi, javobi 8 bo'ladi. Ildiz osti 15, ildiz osti 15. Buni javobi 15 bo'ladi. Ikkita mana 15 ko'paygan 15 va 15 kvadrat bo'ladi-ku. Kvadrat bilan ildiz qisqarib ketadi degan qoida ham bor. O'shanga asosan 15 bo'ladi. Xo'p, bu tushunarli. Endi 10 ildiz osti 8 ko'paytirilgan 5 ildiz osti 2. Xo'p, bu ildiz osti 3, ildiz osti 3 bir xilligini tushundik, yaxshi. Endi bunaqa bo'lsa-chi? Ko'paytmada mumkin mana 10 mana 10 bilan 5 ni ko'paytirasiz, 50 bo'ladi. Ildiz osti 8 ga ildiz osti 2 bo'lsa, bu yerda bitta ildizga qilib tagida 8 bilan 2 ni ko'paytirib, endi sal katta bo'ldingiz, tushunib qoldingiz, a? Biratollar nima deyman? 16 deb ketaman mana. 16 dan 4 chiqadi. 50 ko'paygan 4. Javob nima ekan? 200 bo'lar ekan. Endi shu yerda bitta masala bor. Qarang, agar mana shu o'rtasi ko'paytmani tushundingiz. Agar o'rtasi plus bo'lsa, 10 ildiz osti 8 plus 5 ildiz osti 2. Nima bo'ladi? Bo'ldi. Chunki nega? Sonlar ham har xil, ildiz ostidagi sonlar ham har xil. Bular qo'shilmaydi, ayrilmaydi deysiz. Bo'ldi, shu holatda qoladi deysiz, lekin degan joy bor-da. Qarang, nima qilamiz? Ildiz osti 8 ni mana 10, ildiz osti 8 ni siz ildiz ostida 4 kar 2 desangiz bo'ladi-ku bemalol. Ikkita sonni ko'paytmasi shaklida bemalol yoza olasiz. Olasangiz 8 kara 1 deb olmaysizmi, farqi yo'q. Mana 5 ildiz osti 2. Endi mana uni alohida yozsam bo'ladi. U ildiz xossasi ko'paytmada mumkin ekan. Ildiz osti 4, ildiz osti 2 qilib ajratib tashadi mana ikkalasini. Ko'paytma bo'lgani uchun. Plus 5 ildiz ostida 2. Xo'p, mana bu 4 dan nima chiqadi? 2 chiqadi ildizdan. 2 ildiz osti 2 bo'lib qoldi. Plus 5 ildiz osti 2 bu yerda. Qarabsizki, mana bu 20 ildiz osti 2 bo'ldi. Plus 5 ildiz osti 2. Bu aytganimdek ildiz ostidagi sonlar bir xil bo'lgani uchun buni siz bemalol 25 ildiz osti 2 deya olasiz. Demak, ildiz ostidagi sonlar har xil bo'lsa ham sal bir qarab qo'yishimiz kerak ekan. Bunaqa bo'lsa ekan, masalan, oldin ildiz osti 3 plus 5 ildiz osti 7. Endi bu 3 bilan 7 hech qanaqasiga bir-biriga kelmaydi-ku, bu bo'ldi, bu qoladi shu holatda. Hech qanaqa boshqa soddalashmaydi bu. Agar shu ko'paytma bo'lsa-chi, 10 ildiz osti 3, 5 ildiz osti 7 bo'ladigan bo'lsa, bo'ldi, 3 bilan 5 bilan 10 ni o'zini alohida ko'paytirasiz, 50 bo'ladi mana. Keyin mana bu ildiz osti 3, ildiz osti 7 ni xohlasangiz bitta ildizga borsangiz bo'ladi, farqi yo'q. 50 ildiz osti 21 desangiz ham hech kim urushmaydi sizni. Maqtaydi qayta, "O, zo'r ekan, bu tushunar ekan, bilar ekan" deydi. Xo'p. Qarang. 8 ildiz osti 27 qo'shilgan 2 ildiz osti 3. Sonlar ham har xil, ildiz ostidagi sonlar ham har xil. Bo'ldi, bu shu holatda qoladi, boshqa soddalashmaydi deyishga ozgina shoshmay turasiz. Nega? Qarang. Ildiz osti 27 ni bir maydalab ko'ramiz. Agar shu ildiz osti 3 ga kelsa keldi, bo'lmasa shu holatda qoladi. Baribir qilib ko'rish kerak. 2 ildiz osti 3. 9 dan mana sizga endi maydalab tushuntirib beryapman. O'zi men sirasi 9 dan 3 chiqarib olsam ham bo'lardi mana. Ildiz osti 9, ildiz osti 3 qilib ikkita ildizdagi ikkita ko'paytmani alohida ildiz qilib yozib olyapman. 9 dan endi 3 chiqarib olaman. 8 ko'paytirilgan 3, ildiz osti mana 3 plus 2 ildiz osti 3. Bu 24 ildiz osti 3 bo'lib qoldi mana. 24 ildiz osti 3 plus 2 ildiz osti 3. Ildiz osti 3lar ikkalasi bir xil bo'lgani uchun bemalol 26 ildiz osti 3 deya olasiz ekan. Demak, shu holatdan boshqa soddalashmaydi degani sal xato bo'lar ekan. Ba'zida sal qarab ko'rish kerak. Bu 26 dan boshqa narsa bo'lsa-chi, misol uchun qarang. 8 ildiz osti 75
qo'shilgan 2 ildiz ostida 3. Qani bu sizga savol. O'zingiz bitta ishlab ko'ring, qani videoni pauzaga qo'ying-da. O'zingiz bitta soddalashtirib ko'ring-chi. Xohlasangiz men uni 12 qilib beraman, farqi yo'q. 8 75 nima deyman? 25 kara 3 deyman. Plus 12 ildiz osti 3. 25 dan endi sal katta bo'ldingiz-ku, mana 25 dan 5 chiqarib yuboraman birdaniga. 8 kara 5 ko'paygan ildiz osti 3. Plus 12 ildiz osti 3. Mana 40 bo'ladi. 40 ildiz osti 3 ga 12 ildiz osti 3 qo'shilsa, ham malades. 52 ildiz osti 3 bo'ladi. Mana javobi. Mana shu narsani qarang, mana bunaqa qilib soddalashtirdik. Mumkin shunaqa. Bo'ladi. Xo'p, 6 ildiz osti 15 qo'shamiz 4 ildiz osti 3. Buni qanaqa soddalashtirish mumkin? Mumkinmi soddalashtirish desangiz, qilib ko'rish kerak. Mana 6 15 ni 3 kara 5 deyman. Plus 4 ildiz osti 3. Mana bu ikkalasini alohida ajratib tashlayman. 6 ildiz osti 3 ildiz osti 5 plus 4 ildiz osti 3. Bitta ish qila olasiz bu yerda. Ildiz osti 3larni qarsdan tashqariga chiqara olasiz. Bo'ldi. Boshqa hech qanaqasiga variant yo'q sizga. Mana bu 5 endi. Mana bu 5, 6 ildiz osti 5 plus 4 bo'lib qoladi. Bo'ldi. Bu ham bir normal soddalashgan yo'q. Demak, qolar ekan, ko'ryapsizmi? Boshqa soddalashmas ekan. Chunki mana bu ildizdan chiqadigan son emas, ikkalasi ham. Bu uch ham, bu ham ildizdan chiqmaydi chunki. Xo'p, o'zingiz ishlaysiz. 14 ildiz ostida 32 plus 5 ildiz osti 8. Bu soddalashalik, men aytib qo'yapman sizga. Qani ishlang, qani o'zingiz. Videoni pauzaga qo'yib bitta ishlab ko'ring o'zingiz. Xo'sh, 32 ni 16 kara 2 deyman. Mana bu 8 ni esa 4 kara 2 deymiz. Osongina. 16 ni maydali yozmoqchiman. 16 ildiz osti 2 qilib alohida ajratdim. Mana uni ham ildiz osti 4, ildiz osti 2 qilib alohida ajratdim. Keyingilarni mayli to'g'ridan to'g'ri yozib ketaveraman. Mana undan 4 chiqadi. Mana ko'paygan ildiz osti 2, ko'paytmani shu. Plus 5, bundan 2 chiqadi. Ko'paygan ildiz osti 2. Bu 56 bo'ladi. 56 ildiz osti 2 qo'shamiz 10 ildiz osti 2. Javob 66 ildiz osti 2 bo'lib soddalashar ekan. Mana shu narsa shunga soddalashdi. Qani yana bitta masala ko'ramiz hozir. 5 ildiz ostida 72 qo'shilgan 6 ildiz ostida mayli 8. Pauza qilasiz. Demak, 72 ni nima deymiz? 36 kara 2 deymiz. Yana boyagina mana 4 kara 2 deymiz. 36 ni 6 chiqib ketadi. 5 kara 6 bo'ladi. Mana ildiz osti 2 qolib ketadi. Bundan ham 4 dan 2 chiqib ketadi. Ildiz osti 2 qoladi mana. Demak, bu 30, bu 12 bo'ldi. 30 ga 12 ni qo'shasiz, 42 ildiz ostida mana 2 qoldi. Ko'ryapsizlar, ildiz qanaqa xossalari bor ekan. Demak, bitta qoida aytaman sizga, demak. Ildiz ostida mana A, B, S, D xohlagan son bo'lishi mumkin o'rnida. Bularni bemalol ildiz osti A, ildiz osti B, ildiz osti S, ildiz osti D deb yozishingiz mumkin. Xohlasangiz qarang, ikkitasini bitta qilib ildiz osti A, B qilib yozib, ildiz osti S, ildiz osti D. Zakon yo'q, xohlaganingizcha qiling. Ildiz ostida A ni alohida qilib, ildiz ostida B, S, D ni bitta qilib yormaysizmi? Qizig'i yo'q. Xohlagan bilan sherik qiling. Misol uchun mana ildiz osti A bilan D ni sherik qilaman. Eng birinchi bilan eng oxirgisini. Keyin ildiz osti bilan B bilan S ni sherik qilaman. Xohlasam bularni alohida yozib tashlayman, farqi yo'q. Mana xossalar. Mana shunaqa xossalari bor. Ko'paytmada. Endi bularni xohlagancha demak birlashtirish mumkin. Ko'paytma chunki hammasini o'rtasi ko'paytma. Bo'linmada ham xuddi shunday. Ildiz ostida misol uchun 45 bo'lingan ildiz ostida 3 bo'lyapti. Bitta ildizga olib bemalol 45 bo'lingan 3 deya olasiz. Ildiz osti 15 bo'ladi. To'g'ri javob. 16 ko'paygan 2 bo'lingan 3 kelib qoldi misol uchun. Xo'p, nima qilasiz? 16 dan xohlasangiz 4 chiqarib oling. Xo'p, ildiz ostida 2 bo'lingan 3 qoldi mana.
Mana shunday qilib xohlasangiz buni birinchi ko'paytirib 32 qiling. 32 bo'lingan 3. Ildiz tagida mana bo'lingan 3. Xo'p, qarang, 12 ildiz osti 3 qo'shilgan 5 ildiz ostida 3 ayrilgan 8 ildiz osti 3. Nima bo'lar ekan demak buning javobi? Ildiz osti 3lar hammasida bir xil bo'lgani uchun bemalol 12 ga 5 qo'shasiz 17. 17 dan 8 ayirasiz, bo'ldi. Javob 9 ildiz osti 3 bo'ladi. Ildiz osti 3 ni shunday tepaga ko'tarib turasizda, sonlarni tap-tap qo'shib, ayirib hisob-kitob qilib, oxiri yana ildiz osti 3 ni pastga tushirib qo'yasiz. Yoki ildiz osti 3 ni shunday qavsdan tashqariga chiqarib qo'ying, endi tepaga ko'tarib qo'ying deganda shunday deb tushunsangiz bo'ladi. Mana 12 qo'shilgan 5 ayrilgan 8 yana nima bo'lsa tap sonlarni plyus minus bilan yozib ketaverasizda, oxirida hisoblab o'sha ildiz osti 3 ni ko'paytirib qo'yasiz. Demak, tushunarli bo'ldi, ha bu. Umumiy xulosa, ildiz ostidagi son bir xil bo'ladigan bo'lsa, u oson narsa ekan. Sonlar hisob-kitob, mana ildizda oldida turgan sonlar hisob-kitob qilinar ekanda, o'sha ildiz osti 3 yozib qo'yilar ekan. Endi agar mana 12 ildiz osti 5 plus 5 ildiz osti 3 ayrilgan 8 ildiz osti 7 bo'ladigan bo'lsa, endi bu hech qanaqasiga soddalashmaydi. Chunki nega? Ildizda oldidagi sonlar ham har xil, mana bu ildiz tagidagi narsalar ham hammasi har xil bo'layotibdi. Hammasi har xil. Ya'ni boyagidek 5 3 ga yoki 7 3 ga kelmaydi-da. Bu hech qanaqasiga soddalashmaydi. Bo'ldi, shu yerda stop, to'xtaydi. Tamom. Xo'p, demak 12 ildiz osti 5 plus 12 ildiz osti 3 bo'lsa, bu qanaqa soddalashadi desangiz qarang. Ya'ni umumiy xulosa qilyapmiz, yana keyin bu mavzuni yopib boshqa xossasiga o'tib ketamiz. Xo'p, ildiz ostidagi sonlar, mana ildizda oldidagi sonlar bir xil bo'lgani uchun ja soddalashmaydi bu ham. Ja, unaqa zo'r soddalashmaydi. Prosta 12 ni chiqarib qo'yib ildiz osti 5 plus ildiz osti 3 deyishingiz mumkin. Bo'ldi, bundan boshqa soddalashmaydi. Bu ham shu yerda stop, to'xtadi. Ana endi boyagidek xo'sh, ildizda oldidagi sonlar har xil, lekin boyagidek yig'in ana bo'lgan paytingiz kelib qoladigan va demak 3 xil varianti bor-da, qarang. Ildiz ostidagi sonlar bir xil bo'lgan paytda bu eng oson varianti. Mana bu sonlarni, mana ildiz oldidagi mana bu sonlarni hisob-kitob qilib ildiz osti 3 yozib qo'yasiz. Ildiz osti oldidagi sonlar ham har xil, ildiz tagidagi sonlar ham har xil bo'lgani 2 xil varianti bor ekan. Boya aytdim sizga, mana 6 ildiz osti 32 plus 5 ildiz osti 8. Mana oldidagi sonlar ham har xil, ildizdagi sonlar ham har xil, lekin bularni bir soddalashtirib ko'rishimiz kerak. Ular boyagidek bitta bo'lib yig'ilib ketishi mumkin. 2 xil varianti bor degani, mana unaga o'xshagan yig'ilmaydiganlari bor, mana qarang. Mana bu ham yig'ilmaydi misol uchun, yoki mana bu ham yig'ilmaydi. Ya'ni bir-biriga umuman kelmaydi. Mana ildiz osti 5, ildiz osti 3, ildiz osti 7 umuman bir-biriga aloqador emas. Lekin bular aloqador. Ya'ni demoqchi bo'lganim, qarang. Siz mana bo'ldi, ildiz ostida 6da ildizda ostidagi sonlar har xil, mana bu 32 bu 8 bo'ldi, tamom, bu masala davom etmaydi. Shu yerda stop desangiz, yo'q, adashasizda. Shu joyga e'tiborli bo'ling demoqchiman. Ya'ni 32 ni 16 kare 2 dedik-ku ildiz tagida turgan paytda. Mana 8 ni esa 4 kare 2 dedik misol uchun. 16 dan 4 chiqib ketdi-da, mana 6 ko'paygan 4 ildiz osti 2 bo'ldi. Bundan 2 chiqib ketdi-da 4 dan, mana 4 dan ildizdan 2 chiqib ketadi, mana 2 qolib ketdi, mana bu 2. Shunda 24 ildiz osti 2, 10 ildiz osti 2. Demak bu 34 ildiz osti 2 bo'lib soddalashdi, yig'ildi bu. Mana shu narsa bunga soddalashar ekan. Demak, o'sha soddalashadigan variant bor ekan, soddalashmaydigan variant bor ekan. Shuni bir hal qilib olish kerak. Bu qiyin emas buni ajratish misol uchun. Bu aytdim-ku, misol uchun mana qarang. 12 ildiz ostida 38 deng misol uchun plus 5 ildiz ostida 8. 38 bilan 8, misol uchun 38 ni nima deya olasiz, qarang. 4 kara nechidir deya olmaysiz. 2 kara 19 deya olasiz, bo'ldi. Na 2 dan ildiz chiqadi, na 19 dan ildiz chiqadi. U 8 ni nima deya olasiz? 4 kara 2 deya olasiz. To'g'ri, 4 dan ildiz chiqadi. 4 dan chiqib mana bu 10 ildiz, mana shu narsani o'zi, 10 ildiz osti 2 ga teng bo'ladi. Lekin baribir mana bu bilan soddalashmaydi hech qanday. Xo'p, nima qilish mumkin dedik boya, mana ildiz osti 2, ildiz osti 19 plus mana bu 10 ildiz osti 2. Bitta ildiz osti 2 ni qavsdan tashqariga chiqarishingiz mumkin. U ham ja soddalashmaydi baribir, mana ildiz ostida 19 qoladi. Mana ildiz osti 2 chiqib ketganiga qarang, 12 bilan bu qoladi.
Bu ildizosi 2 chiqib ketdi tashqariga mana. Bu yerda 10 qoladi. Bu ham ja soddalashgan yo'qda, qarang. Mana bunday turganimda, bunday turgan deyarli farqi yo'q bunday olib qaraganda. Demak, o'zi mana uni ajratib ko'rsangiz siraz bilinadi. Ajraladimi yo'qmi ikkiga? Bo'ladimi, bo'lmaydimi? Misol uchun mana qarang. 6 ildiz ostida 27 qo'shilgan 8 ildiz ostida 50. Buni ko'ramiz, qarang. Ildiz ostidagi sonlar har xil. Ildizni oldidagi sonlar ham har xil ekan. 27 ni nima deb olasiz? Qarang, 6 9 kare 3 deb olasiz. 8. Mana 50 nichi? 25 kare 2 deb olasiz. Mana. Xo'p, to'g'ri 9, mana bu 9 dan 3 chiqadi. Endi ancha tushunib qoldingiz. Ildizosi 9, ildizosi 3 qilib alohida yozmayapman-da, birdaniga chiqadi deb 3 chiqarib ketyapman. Mana ildizosi 3 qolib ketdi bu. Xo'p, mana 25 dan 5 chiqadi mana bu yerga. Ildizosi 2 o'zi qolib ketadi. Bu 18 bo'ldi. 18 ildizosi 3 bo'ldi, plus mana bu 40 bo'ldi. 40 ildizosi 2 bo'ldi. Bo'ldi, bari foydasi yo'q. Bular boshqa soddalasholmaydi-ku, 3 ni qandaydir 2 ga keltirib nimadir qila olmaymiz. Bo'ldi, mana shu yerda to'xtaydi ekan. Demak, tushuningizdan umumiy xulosa qilib aytaman. Men ildiz ostidagi sonlar bir xil bo'lgan paytda oson ekan. Prosta 6 ga 8 ni qo'shib o'sha ildizni yozib qo'yaverar ekansiz. Ildiz ostidagi sonlar har xil bo'lsa ham ikki xil varianti bor ekan. U o'sha sonlarni boyagidek maydalagan paytingizda ildiz osti bir xilga kelib qoladigan bo'lsa, boyagidek soddalashib ketar ekan. Agar ildiz ostiga bir xilga kelmasa, bo'ldi, shu holatda qolar ekan. Stop. Men ko'rganman, mana qilib tashlaydi, qarang. 18 ildiz 3 plus 40 ildizosi 2. 18 ga 40 ni qo'shadi, 58 bo'ladi. Keyin mana unga mana uni qo'shadi, ildizosi 5. Oh, ana qarangda, yangilik. Fanda yangilik qilyapti. Xato bunaqa bo'lmaydi hech qachon. Xo'p, demak, ildiz ostida bu narsada menimcha tushundim. Menimcha yaxshi tushundim. Bunaqa tushuntirishdan keyin tushunmaslikni o'zi bir mahorat deb maqtanib qo'yaymi? Xo'p. 6 ko'paytirilgan 6 ko'paygan 6 bo'lib qolyapti. Ildiz tagida mana shunaqa sonlar keldi. Nima qilamiz, qarang. Ikkitasidan bitta chiqib ketadi mana. Ildiz ostida 6 ni kvadrati bo'lyapti, ko'paytirilgan 6. Ya'ni ildiz osti 36. 36 dan 6 chiqadi. Bu 6 ildiz ostiga 6 ildiz osti 6 ga kelib qoladi. Bo'ldi, bu boshqa soddalashmaydi. Shu holatda qoladi, bo'ldi. Xo'p. Endi qarang, ildiz ostida 5 ni kvadrati bo'lsa-da, mana kvadrat bilan ildiz qisqarib ketsa bo'ladi-da, buni 5 deb ketsak bo'ladi deb tushuntiramiz bolalarga. Yoki mana birinchi kvadratini hisoblang, mayli 5 ni kvadrati 25 bo'ladi, 25 dan 5 chiqadi deb ham hisoblayanaqa tushuntiramiz. Farq yo'q. Endi qarang. Shunday deb tushuntirgandan keyin boshlayman, qarang. Ildiz osti 3 ni kvadrati plus ildiz ostida 4 ni kvadrati. Nima qiladi ular? Oh, deydi, kvadrat bilan ildiz ketardi-ku, deydi. Bundan 3 chiqadi, bundan 7 4 chiqadi, deydi. Javob 7, deydi. Bekorni 5 tasini aytibsiz deyish kerak. O'rtada plus bo'lgan paytda mumkin emas, unaqa qilinmaydi. Ildiz tagi to'liq hisob kitob qilinadi-da, birinchi, keyin javob chiqariladi. Ya'ni 3 ni kvadrati 9, 4 ni kvadrati 16, ikkalasini qo'shamiz bir-biriga. Qo'shgan paytda nima bo'ladi? 25 bo'ladi. Ana endi undan 5 chiqadi. Qarang, 5 bu to'g'ri javob, 7 esa xato javob. 7 chiqmaydi, unaqa mumkin emas. Misol uchun mana bunday qarang, 16 plus 49. Bo'ldi, 16 dan 4 chiqadi, mana undan 7 chiqadi deydi. Bo'ldi, javob 11 deydi. Iye, pishdi masala, ketdi, xato. Chuchvarani pishgan sanabsiz, unaqa bo'lmaydi. Birinchi hisob kitob bo'ladi ildiz tagi. Xo'p, buni qo'shgan paytingizda 50 ga 15, 65 bo'lyapti. 65 dan hech bola chiqmaydi. Bo'ldi, javob mana shu. Ildiz chiqmasa ham mana shu javobi, 11 emas. Agar 64 bo'lganda 8 bo'lardi, taqriban chiqarmoqchi bo'lsangiz 8.1lar chiqadi misol uchun. 65 endi 64 ga juda yaqin-ku. 8 dan sal katta narsa chiqadi. Yaxlitlasangiz agar bu 8 bo'lib ketadi. Yaxlitlash bilasiz. Yaxlitlash, nima aytib ketaymi? 8,5 bo'ladigan bo'lsa, bu yaxlitlansa 9 ga to'g'ri keladi. 8 u 6, 8 u 7 hammasi 9 ga to'g'ri keladi yaxlitlansa. 8 u 1, 8 u 2, 8 u 3 va hokazo 8 u 4 va 8 u 49 gacha ham, mana 8 u 49 gacha ham bu yaxlitlangan paytda yaxlitlash mana bunaqa to'lqinchalik teng belgisi bo'ladi. To'lqinchalik teng belgisi yaxlitlanyapti degani. Bu 8 bo'ladi. Ya'ni 8,5 chegara. 8,5 da o'zi bo'lsa ham 9 ga o'tib ketib qoladi. Undan katta hammasi, bu 8.99 gacha hammasi 9 ga to'g'ri keladi. Lekin 8 u 1 dan
endi 801 degani 800 ham bo'lishi mumkin. O'shanaqa juda kichkina sondan 849 gacha уже bu 8 ga to'g'ri kelib qolar ekan. 8,5 bo'lsagina 9 dan 9 ga o'tib ketib qoladi. Yaxlitlash mana shunaqa. Demak, tushundingiz boyagi narsani. Ildizdan to'g'ridan-to'g'ri chiqara olmaysiz. Shahar bedarvoza emas degandek, fan ham bunaqa matematikadan bedarvoza emas. O'zining qonun qoidalari bor. 25 plus 64. Shuni ko'radi, nima qiladi? O bo'ldi, 25 dan 5 chiqadi, 64 dan 8 chiqadi deydi. Javob deydi 13 deydi. Iya, ana qarang. Zo'r a? Mumkin emas unaqa, hech qachon unaqa bo'lmaydi. Bu 89 bo'ladi ildizosida. Bo'ldi, 89 dan nimadir chiqsa chiqadi, chiqmasa qoladi shu bo'yi. To'g'ri javob mana shu. Agar ildizdan chiqmayotgan narsa bo'lsa ham, to'g'ri javob mana shu 89. 81 bo'lganda misol uchun bundan 9 chiqardimi? 89 dan aytaylik 9'u 4larmi, 9'u 3larmi nimadir chiqadi misol uchun. Hisoblab ko'rsa bo'ladi uni. Demak, tushundingiz bu narsani. Bu qachon mumkin desiz, mana 25 ko'paygan 64 endi mumkin-da, aka. 25 dan bemalol 5 chiqarasiz. 64 dan bemalol 8 chiqarasiz. Bo'ldi, buning javobi 40 bo'ladi. U mumkin. Plus qisqasi bunday-da. Plus minus ildiz tagidagi plus minus opasniy degani. Stop degani. U plus minus bo'lsa, anoda ey, ehtiyot bo'l degani. Signal plus minus. Hisob kitob qildi, ildizni tagini o'pshi hisob kitob qilib oxirida chiqsa chiqar, bo'lmasa shu holatda qolsin degani. Plus minus bo'lsa. Ko'paytirib bo'ldi endi u mazza, mana qarang. 9 ko'paytirilgan 36, ko'paytirilgan 49 bo'ldi. Hammasi ko'paytmak-ku. Ko'paytmada chunki boyada alohida ildiz qilib tashlasam ham bo'ladi degan xossalar ham bor-ku bunda. Xohlang shunaqa alohida ildiz chiqarib, bundan 3 chiqadi, bundan 6 chiqadi, bundan 7 chiqadi. Alohida ildiz qilishga vaqtingiz yo'q-ku baribir. O'z vaqtdan baraga ko'tarilgan, hech narsaga ulgurmaysiz. Nima qilishimiz kerak? 9 dan 3 chiqadi, bundan 6 chiqadi, bundan 7 chiqadi deysizda, ketaverasiz mana shunday. 18 kare 7 deysizda, hisob kitob qilib qo'yaverasiz. Tushunarlimi? Qarang, biz abituriyent vaqtimizda matematika, fizika, ingliz tillaridan dars qilardik, repetitorga bordik, uchalasidan repetitorga borib kelardik, kelib uchalasidan darsini qilish kerak, abitgacha litseyga borish kerak, abitdan keyin ulgurish kerak shu narsaga. Tushunyapsizmi? Abitgacha birgacha litsey darsida bo'lamiz. Bu boshqa fanlarni olishga qo'ymaydi, misol uchun darsda matematika repetitor darsini ishlab o'tiraman. Ya misol uchun tarix darsida ingliz tilini yo fizikani qilib o'tiraman desangiz, u olmaydi. Bu mumkin emas, o'qituvchi qo'ymaydi. Abitdan keyin o'zida 3 ta fanni repetitori va 3 ta fanni nimasi, darsini qilish kerak. Shuni rejalashtirilgan. Misol uchun abitdan keyin 2 dan 4 gacha matematika, 4 dan 6 gacha nima? Fizika va matematika. Bo'ldi, 6 da ketdikmi? 6,5 da kvartiraga borsak, 7 gacha nimadir yeb oladigan bo'lsak, endi 7 dan misol uchun 9 gacha fizikami, matematikami, 9 dan 11 gacha yana nimadir ishlaymiz. Matematika, fizikani ishlaymiz. Keyin uyqu. Ertalab 5 da yoki misol uchun 6 da turamiz desak, turgandan keyin 8,5 da borish kerak. Ungacha ingliz tilini qilamiz. Bu kunisiga keyin ingliz tili. Agar yana qaysidir qo'shimchaga boradigan bo'lsak, abitdan keyinga shu 3 ta fan taqlardik biz. Misol uchun ingliz tiliga borishimiz mumkin. Bu kunisiga 4 dan 6 gacha. 6 dan chiqib matematika yo fizika qaysi sal oqsayapti. O'sha oqsaganiga yana qo'shimchasiga borishimiz mumkin. Matematikadir, fizikadir. Undan chiqib keyin kechqurun kelib yana dars. Tushunyapsizmi? Hammasiga ulgurardik. Vaqtda qandaydir baraka borda edi-da. Hozir lekin juda menga bilinyapti shaxsan o'zimga. Ertalab reja qilamiz ishlarimizni. Men bugun mana buni qilaman, buni qilaman deymiz. Ozgina bitta dars olaman, bo'ldi, kech bo'ladi. 2 ta 3 ta dars plan qilamiz bo'lmasa. Qandaydir vaqtdan baraka ko'tarilganda. Shuning uchun nima qilish kerak bunaqa davrda desangiz, vaqtni minutigacha qadrlash kerak. Shunda bir ish qilib qolishingiz mumkin. Tushunasizmi? Vaqtni minutimi, sekundigacha qadrlash kerak. Aziz nima qilasiz? Siz emas, ko'pchilikda Instagramga kiradi. Bo'ldi, ketdi 4 soat, 5 soat. Qani o'shalarda 4 soat, 5 soat menda bo'lsa, yo sotib olish iloji bo'lsa, qani shular vaqtini sotib olsam. YouTube'ga kiradi, ya nimadir qiladi, ijtimoiy tarmoqqa, TikTokmi, nimagadir kiradi, bo'ldi, qoldi o'shanda. Ya umrini ko'chada o'tkazaveradi, bemaqsad. Qani o'shalarni vaqtini sotib olish kerak, mumkin bo'lganda. Sotib olib qancha ish qilib tashardim. Xulosa qilish kerak inson, vaqtini qadrlash kerak, har minutigacha, sekundigacha qadrlash kerak. Ulgurib qolish kerak shuni. Nimadir o'zini plan qilgan foydali ishlari, o'sha qilgan ishi ya buguniga, ertasiga foyda bo'lish kerak. Xo'p, Instagram tutish, 3 yil oldindan Instagram tutardi. O'sha Instagram tutgani bugunga nima foydasi bo'ldi? Yoki bugun Instagram tutyapti, 3 kundan keyin o'sha tutgan nima foydasi bor? Qanaqadir bir 4 soat reels ko'rdi. Xo'p, kulgandir, qanaqadir bir dopamin olgandir, nimadir bo'lganda, u vaqtinchalik ketadi yana. O'rgatib qo'yadi odam, nashadagi gapda. Ertasi kun yana o'shani
Instagramga kirmaydigan bo'lsa, bo'ldi, yana boppoyagidek kechagidek bo'lib turaveradi. Shuning uchun u unaqa dopaminni hayotiy narsalardan olish kerak. O virtuallashib ketyapti hozir. Tushunyapsizmi? Ya'ni misol uchun Instagramda obunachilar ko'paysa, yo layklar ko'paysa, kommentariya ko'paysa yoki Instagramda bir qiziq vaynmi, bir betayin nimadir narsalarni ko'rsa, maza qilishi mumkin, misol uchun. Bu virtuallashyapti degani. Xo'p, oldiga qo'ygan bir maqsadi bor, bir kitobi bordir. O'sha kitobini yozsa, yo bo'lmasam sportga qatnashib, qanaqadir mushaklarimni oshiraman deganmi, kattartiraman deganmi, yo qanaqadir oldiga maqsad qo'ygan nimandir yodlayman deganmi, o'sha yodlagan narsalarini amalga oshirsa, o'zi maza qilish kerak. Haqiqiy maza bo'ladi u. Tushunasizmi? Misol uchun Counter o'ynab yo PUBG o'ynab, nimadir o'ynab, o sherigini yutadigan bo'lsa, maza qilsa, u maza emas u hech qachon. Tushunasizmi? U virtual narsa u. Vaqtinchalik narsa. U doimiy narsadan maza qilishni o'rganish kerak inson. Aniqadir oldingizga maqsad qo'yganingiz 3 yillikdir, 4 yillikdir, o'shani 2 yilda qilib qo'ydingiz. Shunaqangi harakat qildingiz, 2 yilda bajarib qo'ydingiz shu narsani. Endi maqsad ko'pki insonda. Mana biznesdadir, biznes bo'yichadir, nimadir. Ana unda maza qilish kerak, haqiqiy maza. Uni mazasi ancha yilga tatiydi. Bu boyagi narsa-chi, darrov ketdi. Bugun bor, ertaga yo'q. Shunaqa gaplar, avayonlar. Xo'p, darsimiz qisqaroq qilaveramiz. Ildizlar haqida yana keyingi darsimizda yana tushunchalar beramiz. Aytayapman-ki, ildizlar eng kerak, matematikaning eng qaymoqli, eng muhim, eng degan narsalar bo'ladi. Shunaqa narsasi bo'lgani uchun qayta ikir-chikirgacha, mayda-chuydasigacha tushuntirib beryapman ildizni. Nima qilsa xato bo'ladi, nima qilish kerak, qayerda xato, ko'proq o'quvchilar qayerda xato qilib ketadi, qaysi narsani noto'g'ri tushunib ketadi. Ya'ni mana shu bugundan boshlab tepaga qaysi mavzuni tushuntirsam, hammasida ildiz bor. Shuning uchun ildiz lekin qiyin narsa emas, ko'ryapsiz, murakkab narsa emas ekan-ku. Shuning uchun ildizlarga ko'proq to'xtalyapmiz. Ya'ni boshlab olguncha ham hali ildizlarda umuman masala ishlab berganim yo'q. Faqat ildizlar degan mavzuni kirish qismi bo'lyapti. Yaxshilab tushunib olinglar. Fundament zo'r bo'lsa, u yerga keyin bemalol qo'rqmasdan g'ish ursak bo'ladi-da. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Dars avvalida aytilgan narsalarga e'tibor bering.